yashirmay aytaman, chin mana shu bor nima? Qozog'istonni musobaqasida ko'tarilgan bolalar bular. Qozog'istonda 15 ta musobaqa bor edi yiliga. Tushunyapsizmi? Ana, razlitsa. Nima deb o'ylaysiz? Futbolga yaratilayotgan imkoniyatlar va boksga yaratilayotgan imkoniyatlar o'rtasida qandaydir tafovut bor? Bor. Vaqti bo'lgan bizdan ham kuchli edi o'sha paytlar. Shahram men tanlamadim, biz tanladik. Значит, biz ошибка qilgan bo'lardik. 80% tayyor. Tayyor bo'lsa bitadi, bo'lmasa. Lekin hakamlar adashdi. Lekin Yaponiyaga borda, Yaponiyada tarixda bo'lmagan olimpiya chempion chiqardi boksda. Vaqti bo'lgan, ularda zo'r bo'lgan. Boksni 3 ta so'z bilan ta'riflab bering. U aslida nima? Boks mehnat, aql, shijoat. Nima deb o'ylaysiz, agar siz tarbiyalagan 11 ta bokschi futbol o'ynasa, bu qanday natija keltiradi? Assalomu alaykum qadrli Sportsuz YouTube kanali va saytining ashaddiy muxlislari. Biz o'z formatimizdagi intervyularning navbatdagisini sizga taqdim etish uchun O'zbekiston boks federatsiyasiga tashrif buyurdik va bugungi mehmonimiz so'nggi yillarda boksni rivojlantirish uchun eng katta hissa qo'shgan bir nechta shogirdlari bilan bayrog'imizni birinchi o'rindan pastga tushirmayotgan murabbiy To'lqin aka Qilichev. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Tinchmisizlar? Sizni qabul qilib, kutib vaqt ajratganingiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar. O'zi aslida Osiyo chempionati yakunlangandan so'ng bu suhbatni uyushtirishimiz kerak edi, lekin ayrim sabablarga ko'ra biz imkoni bo'lmay qoldi. Bizda translyatsiyalar ko'payib ketgani uchun shu bois kechikkan bo'lsa-da, bugun boks haqida siz bilan boks va sportimiz haqida batafsil suhbat qurmoqchimiz. Bemalol. Agar tayyor bo'lsangiz, savollardan boshlaymiz berishni. Bering. Savol. Xo'p, bizda endi har doimgidek savol. Birinchi navbatda To'lqin Qilichev qayerda va nechanchi yil tavallud topgan? Men Jizzax viloyati Zafarobod tumanida 83 yil 24 fevralda tavallud topganman. U o'sha paytda Oktyabrskiy tumanida, sobiq ittifoq davrida Oktyabrskiy rayonida. O'zi tagimiz mana shu bobolarim nimalar Forishdan, Forish rayoni. Jizzax viloyati Forishdan hisoblanamiz. Shu Jizzaxda katta bo'lganmiz, keyinchalik Zafarobodda yashab, shu Sadvin Safxoz, oldin Sadvin Safxoz deyiladi, hozirgacha Sadvin Safxoz bo'lib tanilgan. Shu Sadvin Safxozdan keyin Jizzax shahriga ko'chib o'tganmiz. Amakim, Komil amakim, Farruxni dadasi Qilichevni. O'zi bilan o'zi ko'chgan, meni ham olib ketgan shu shundan bu bokschi chiqadi deb. O'zimizni uyda uyimiz, oilamiz, dadam, onam qolgan. Zafarobodda shunday qilib bizni karyera boshlangan. Aha. Boks uni hamma o'zicha tushunadi. Siz murabbiy sifatida, sobiq boks sifatida boksni 3 ta so'z bilan ta'riflab bering. U aslida nima? Boks mehnat, aql, shijoat. Ajoyib javob. Aynan shu uchlikni o'zida birlashtirish mukammal boks uchun shart. Albatta. Eng shuni birlashtirgan bokschi bu jahonda zvezda eng yulduz bokschilardan hisoblanadi. Xo'p, boksimizning so'nggi yillardagi ko'tarilishi nima bilan bog'liq deb hisoblaysiz? So'nggi 10 yil ichidagi erishayotgan yutuqlarimiz asosiy sababi nimada boksimizdagi g'alabalarning? Asosiy sabab bizni shu boksimizdagi oilani, muhitni birdamligida. Boshqa hech bu birgalikda ishlanishi birdamligi shundan tushiga olib kelyapti. Ichki muhit shu qadar muhimmi? Albatta. Chunki birdamlik bu eng katta narsa hisoblanadi, chunki davlatimiz shu sportga e'tibor berayotgan bir paytda, mana shu prezidentimiz e'tibor berayotgan paytda qaysi sport birdamlik qilingan sport сразу rezultat natija ko'rsatiladi. Yapti, ko'rsatib turibdi. Shu o'rinda juda ham ko'p muxlislar so'ragan savol, nima uchun bizda qozog'istonlik, ya'ni qo'shnilarimiz bilan bo'ladigan janglarda intriga oshib ketadi O'zbekiston va qozog'istonlik bokslar o'rtasidagi jangda? Endi chunki ikkita kuchli sport boksda kuchli davlat hisoblangani uchun xohlaymizmi yo'qmi o'sha yerda. Xuddi futbolda Barcelona bilan Real o'yin qanday atmosfera bo'lsa, boksdagi klassika, il klassika. Qozog'istonlik hamkasblaringiz bilan bir necha vaqt suhbatlashganingizni ko'ramiz turnirlarda. Ularni O'zbekistondagi boksni rivojlanishiga munosabati qanday? Juda yaxshi, xursand ular ham. Chunki juda ular ham iliq nima qiladi, bizni maqtaydi. Chin yurakdan hech nima oldimizda emas, ular addushi
maqtaydi, sizlarda zo'r bu rasa bizni. Chunki vaqti bo'lgan ularda ham zo'r bo'lgan, hozir ham zo'r. Vaqti bo'lgan bizdan ham kuchli edi o'sha paytlar. Men shuni eslayman. 2011-yillar, 2010-yillar mana shu Bahodir Jalolov, Murodjon Ahmadaliyev hammasi men yashirmay aytaman, ichim mana shu bor nima Qozog'istonni musobaqasida ko'tarilgan bolalar bular. Misol qilib aytaman yana. Nima uchun? Sabab O'zbekistonda boksdan bitta musobaqa bo'lmagan. Bitta Jacksondan boshqa Qozog'istonda 15 ta musobaqa bor edi yiliga. Tushunyapsizmi? Ana razlitsa. 15 ta musobaqa Qozog'istonda bo'lsa, 15 ta musobaqani aylanib chiqardi bizni bolalar o'sha, mana shu Bahodir nimalar. O'zbekistonda bitta Jackson musobaqa bor edi. U ham qarang razlitsani. 15 ta bizni bolalar qayerda o'sgan? Qozog'istonning musobaqasida o'sgan. Fakt. O'shaning uchun yengillik ma'lumot. Yengillik men bilaman, bu istoriya buni yashirib bo'lmaydi. Shuning uchun men qancha ularda boks zo'r bo'lsa, bizga ham yaxshi u. Chunki ular orqali biz o'sganmiz shu vaqtida. Endi mana bizda shu daraja, endi ular ham bizda zborga yig'inga kelib, biz orqali o'syapti shunday. Hayot shu bir-birimizga nimada? Demak, El Clasico faqat ring ichida. Ha, tashqarida o'rtoqmiz, juda yaqinmiz. Chunki o'zimizda o'qib, o'zimizda maktabni ko'rgan Qozoq bolalar bor, o'zimizni bokschi bolalar bor, u yoqqa borib O'zbek Qozog'iston chempioni, jahon chempioni bo'lgan bolalar bor. Bizni maktabni olib, Qozog'istonda borib jahon chempioni bo'lgan, o'ylayapsizmi bu qanday? Nima? Natija. Bizni maktabni olib borib Qozog'istonda olimpiada chempionlari bo'lgan bor. Misol qilib, o'sha hammasi biz men bilan birga bir sinfda o'qigan bolalar, Chirchiqda. O'sha bolalar. Har qanday sportda ba'zi hakamlik borasida muammolar bo'ladi. Masalan, so'nggi Osiyo chempionatida Miraz Mirza Halilov bilan bo'lib o'tgan voqea. Shunga qanaqa izoh bera olasiz? Endi qanday desam, bir xil paytda bunga izoh berish bizni bokschi yutdi. Hakamlar undan qildi. Bu aniq, lekin hakamlar adashdi. Lekin biz tarafga ham shunday bo'lib qolishi mumkin-da. Bo'lgan shunday voqealar biz taraf bizni foydamizga. Shuning uchun bu boksda buni qandayligicha shunday qoldirgan yaxshi-da deb o'ylayman. Chunki qanday desam, biz tarafga ham shunday voqea bo'lgan. Endi podrobnostini aytmayman, shu boksda shunday voqealar bo'ladi-da. Shuning uchun bizni yutgan bo'yimiz u yoqqa ketsa ham hay-huy qilib, jang qilib o'zimizni yerga urgandan foyda yo'q. Uni ishlash kerak. Harakat qilish kerak, yavni primusda urishga. Bir bosh baland, bir bosh baland turishga. Xo'p, endi baribir bu savolni bermasam bo'lmaydi, chunki bugungi kunda o'zbek xalqini eng ko'p qiynayotgan muammo bu O'zbekiston terma jamoasi, futbol terma jamoasini mundialdan chetda qolgani va sharmandali tarzda Saudiya Arabistonida qolib ketganimiz, hatto so'nggi bosqichga chiqa olmay. Nima uchun bu savolni sizga beryapman? Chunki sizning ukangiz ham sobiq futbolchi, Olimpiya terma jamoasi, milliy terma jamoasida to'p surgan o'z vaqtida paxtakor, sobiq a'zosi. Shuningdek, amakingizni eslab o'tdingiz, ular futbol hakami bo'lib faoliyat olib borganda futbol siz uchun begona emas. Umuman olganda siz uchun nima deb o'ylaysiz? Futbolga yaratilayotgan imkoniyatlar va boksga yaratilayotgan imkoniyatlar o'rtasida qandaydir tafovut bormi? Nima uchun ikki sportdagi erishilayotgan natijalar orasida bu qadar katta farq? Endi futbol jamoaviy o'yin, men to'g'risini aytsam, futbol to'g'risida bir narsa deyishim specialistlar bor-da. Endi men o'zimni buni ham aytishim mumkin. Albatta. Bitta omonat gap bor. Bitta futbol muxlisi Qo'qondan akaxonimiz bor, Ulug'bek degan. Futbol muxlisi futbol uchun, O'zbekiston uchun jonini beradi. Hamma sportga, lekin asosan futbolga. To'lqinjon, siz shu mana shu narsani sizga omonat ayting, bir nima deyman, bo'lib aytaman deb qo'yuvdim. Mana endi moment kelib qoldi, men kutmagandim bunday savolni to'g'risi. U aytgan narsaga ham javob bor, keyin unday hozir analiz qilsam, bizda eng boksda eng shkola, masalan, o'zbekiski shkola deydi-da boksda, mana maktab, o'zbek maktab, boks maktabi deyiladi. Dunyoda bir Kuba boks maktabi, dunyoda bir, u ham Rossiya boks maktabi, yetakchilardan Qozog'iston boks maktabi. Futbolda boks futbol maktablari degani bu 5 talik bor. Germaniya, Angliya, Italiya, Fransiya, Ispaniya. Shu endi 5 talik o'rnini almashtirib qo'ygan bo'lishi mumkin. Eng glavnilardan bizni mana shu bolalarimizni federatsiyamizmi, davlatimiz otalik qolib 11 mana shu 11 yoshdan qancha akademiyasiga qancha yoshdan qabul qilsa, har yili o'sha 5 ta davlatga 10 tadan bola jo'natib, ota-onasi bilan, ili akasi bilan yosh bo'lgandan keyin qarash kerak, kichkina yonida bo'lish kerak. Har yili 10 tadan jo'natsa ham 5 ta maktabga
50 ta bola ketar ekan har yili. 6 yilda o'shalar katta bo'ladi, O'zbekiston uchun iyi o'yna beradi. O'ynamagan taqdirda ham, agar yaxshi futbolchi bo'lmagan taqdirda ham o'sha maktabni O'zbekistonga olib kirib bera oladi-da. Bu juda yaxshi fikrda. U menga shunday aytib beryapti. Qoyil qoldim bundan qaraganda, endi ajoyib g'oya. G'oya-da. Mana shu O'zbekiston 10 ta Germaniyaga, 10 ta Italiyaga shu shkolaning akademiyasiga otalib qolib, kimdir bor jo'natib joylashtirib o'shalarni yetguncha qarab tursa, o'shalar o'sha yerda o'rgangan narsasini qaytarib O'zbekistonga beradi. O'ynab ham beradi futbol. Yana qanday o'ynab beradi zo'r shkolani ko'rgan. Chunki nima bu savatdan? Masalan, bizda hozir boksda qanday? Rivojlanmagan boks maktabi rivojlanmagan davlatlar bizga kelyapti-ku mana yig'inga. O'rganib-o'rganib ketyapti. Shu darajada. Va shunday nima bo'lgan 99-yil Yaponiyadan trener kelgan bizga boksdan. Yaponiyadan trener kelgan. 99-da 2 yil yashadi O'zbekistonda o'sha trener. Yaponiyalik Moto degan trener, hozirgacha bizning связimiz yaxshi. Yaponiyaga bordi. Yaponiyada tarixda bo'lmagan olimpiya chempion chiqardi boksdan. 2012-yil Londonda olimpiya chempion Yaponiyadan paydo bo'ldi. O'ylang, Yaponiyadan olimpiya chempion boksdan o'sha bola, o'sha odam qildi. Nima demoqchiman? Bu yerda 2 yil yashadi, o'rgandi shkolani, maktabni bormi, albatta. U o'sha Ulug'bek aytgan nima ham juda fikr yaxshi fikr ekan. Endi uni o'zining mineniyasida endi bizning lichni nimamiz, muxlis bir shu jonni beradigan muxlisimizni nimasi shu shkolani o'rgatib kelib, ular o'ynab ham beradi, shkolani qaytarib olib keladi shu sportni tashagandan keyin ham shu futbolni. I qarabsizki, o'sha shkolalar O'zbekistonda ham katta narsa maktabga bog'liqda, katta narsa. Ya'ni maktabga bog'liq degani, shunda hozirgi o'zbek boksini g'alabasi shunda baribir yosh bolalar boksiga borib taqaladi. Albatta, albatta, конечно. Bizda maktabimizga bog'liqda ko'proq tepadan e'tibor berilyapti. Shunda juda katta e'tibor berilyapti. Shu maktabimizni chiqarib bera olyapmiz. Shu birlashgan holda shu rezultatlar kelib chiqadi. Yurtimizdagi barcha sportni boks singari rivojlantirish uchun nimalarga e'tibor berish kerak deb hisoblaysiz murabbiy sifatida? Endi ko'proq baribir bu yerda eng nima edi, finansiy taraf mablag'ga kelib chiqadi, lekin mablag' deganda ham mana masalan bizga hamma narsa Allohga shukr yetib turibdi. Hech narsadan kam joyimiz yo'q. Endi ko'proq baribir har bir sportda o'smirlarga qarash kerak. Yoshlarga, o'shalarga, chunki tepani qanday desam, narsa qurganda ham fundament yo'q bo'lib, tepani gullatib qo'yganingiz bilan u qulaydi-da. Shunga o'xshab yoshlarimizga, o'smirlarimizga e'tibor bersak, o'sha mayli hozircha ko'rsatmasmiz, keyinchalik baribir ko'rsatadi o'sha sport ham deb o'ylayman. Endi men lichni minnam, chunki boksimiz ham shu o'smirlardan boshlanadi, ana go'daklardan, maktabdan boshlanadi, shu disiplina maktab, keyin u yetiladi. Boshqa sport ham hech narsadan ajralmaydi, xuddi u ham shu bari yoshlardan boshlanadi, kichiklardan boshlanadi. Mayli, endi baribir solishtiradigan bo'lsak, patriotizm, vatan hissi degan har qanday sportchida bo'ladi va bu his joyi kelganda o'sha kerakli yordamni beradi har qanday sportchiga, ayniqsa muhim pallalarda. Nima deb o'ylaysiz, bokschilarimiz va futbolchilarimiz o'rtasida vatanparvarlik hissida tafovut bormi? Albatta, boks bu boshlanishdan vatanparvarlik nima bilan, chunki futbol jamoaviy o'yin. Hammaning xarakteri har xil. Bu yerda 10 bitta bo'lsa, bittasi vatanparvar bo'lsa, ikkinchisini boshqacha tarbiyala olgan. Endi boksda ham ko'p, boksda ham shu o'sha kim vatanparvarligi nima edi, jahillik, shu harakatchan bo'lsa, o'sha chiqadi baribir. Endi boksda ko'proq tanlab olinadi, adinoyki nimada, o'ziga o'zi. Endi boksda shu boshlanishdan vatanparvar boshlaydi-da, boshlanishdan. Shu uydan chiqdimi, uyini himoya. Rayoniga chiqdimi, rayonida himoya, obrazga chiqdimi, obrazga, respublikaga chiqdimi, respublika. Boshqa yoqqa chiqdi, o'sha O'zbekistonni himoya, shu ostonada vatanparvarda. Endi futbolda qanday bu sal bayvoy sport bo'lmagani uchun vatanparvarlik boksda ko'proq nimasi? E'tibor, bokschilarimizda ko'proq, chunki bayvoy vid sportida boks, sen tushunib turibsiz. Nima deb o'ylaysiz, agar siz tarbiyalagan 11 ta bokschi futbol o'ynasa, bu qanday natija keltiradi? Yo'q, endi maktab
من تایرگن وطنپرورلیک سه کده. اون بیت وطنپرورلیک سه با فوتبال چه ترم جمع اون صفحه دوی نسه. فوتبال چی با وی نسه؟ البته نتیجه رم زیاد ندم. البته من الله کشکر این همه ترین وزیگو ویرین مثلا من وزم اگه وطنپرور شو من بالارم وطنپرورلیکی بلن فوتبال فوتبالیست بود پایگانده باشکه چه بولارد؟ خب کوچولی نگذشت ترین سال با بوسمان با طرف شهرام خیاسف اورتاس دگی سپارین جنگی حقیقت سوره مختصر میشه باعث نویدیوس نیم تماشا کردن کوپل ایسالر شهرام نیم غلبه قزنگان حقیقت دعایت مخته نگاه اینن با بوسمان نتان لدینگیس ایند یو یه ده همان اوزن منینی است وار من منینی اند با بوسمان غلبه قزنگان چونکی اون شهرام انبلاده با بوسمان انبلاده ایند همان اوزن ماست من خداگانده چونکی شهرام اعتبار برابر کتی اعتباره برای نماده پرفیشن پرسنال ده او چونکی کنده ماتیواتس دیگر نرسه بابا اسمان دکو پرخلو بیتیل ده خواست کرده باید کنیم ده وطن پرورلیک دیمیز که کوپلک ماتیواتس شهرام ده پرسنال ده بابا اسمان ده لبیتیل ده شونو چون نتیجه بیرادیگر انسان بو کیم کوپلک ماتیواتس بار انسان اسادیگر انسانم شو بلاس شوند چون بس من تلمانم بس تلادیک جنم ابلن بتون ترینرلر نماسه ابلن شتاب ابلن شتو بابا عثمان بزگه کب نماده خواست کار لکته نتیجه آبی بیاد لیب شکرم پرسنال ده شوند چون بابا عثمان من یه آمبوگه یو لیتینز آلت آسیا چیمپیونو بود جهان چیمپیونو پریزور بود اگر بابا عثمان المپیاد گولنامه آلان میگن ده زنچ بس اشیپ کردیم بولاردیک دمی تلو تغرب بود تلو تغرب بود خب کچنی کچلی بوکس چنین تربیلش چون قط قولی که در جده مخون یا جایی که لگن یمشاخ کنگر دیگم کرک بولدن یمشاخ لگم کرک لیکن 80% قط قول بولش کرک 80-90% حال 10% سال یمشاخ لگم بولش کرک او یم نمسیه قرب نتیجه سیه قرب قچان نتیجه قیان نگین سال باش نسلاب پوش کرک یعنی لیکن ارتس کنی استن چکارش کرک توش باش لگنه یعنی ارش کرک کچ خورو نوزه تو گیده نشون دهید شاگرت لر انگیز بلن درد لشه آل است می اولار سیزگی سرلر نایت آلادم؟ ایت آده ایت آده درد لشه آده هم شاگردلر ایچ یشیرگن نرسس یک مندن چونکه خنده یک منم اولار بلن اولار بزن آرامز ده بر نمه یک خنده دیسم دیوار بر اگر خط خطاقسه مهدلت تشهی من برو اوزار هم بلاد آزر گرچه شو خط نکزد کلمان روز که یعنی شو یاش لیک تاگه یکیش تو رنسن افت خانده پالکه دتای خیلی مزرف نشونده تای خیلی تا ابو خاله ولار نصر تای قبر تا کلم وقت برخانه سه تای کوب کوب 80% تای تای گیسه میتاده بو مسا کی عیتی چه کوچلی سپورت چه اصل ده خانده شخص بولش کره انسان صفت ده کوچلی سپورت چه او شخص کنده دیسم برینچ نبوده این کمترم بولش کرده باشکش نرسه کرده ماست کمترلیک کمترلیک و وزمنلیک کشلی سپورتچه اوشا کمترلیکی اونی کشلیگی نی کورسات بیراد خوایل 2016 لگی ریو آلمپیاد است دگی غلبه‌لار غلبه‌لارنه تناوش کرده کوبچری تصادف کیوید اولیه خب حاضر ژاپنی دو بلبوت ریم مسابقه ده جمع نتیجه تکرار لعاله دم انسس کنده فکر دس این بس حرکت کلام است بدت الله همه س الله نزد بلن الله خخلایده بلاده خخلمایده هیچ کم آنالیتیکیو هیچ کم اشتر تقلام میاد چون چون یخش نیت هر دان یخش نرسه یخش نیت که بز بزن دنیم زدیم نیت نیاش خالش کرک شون نیت که کوب نرسه بالو یخش نیت تباریم مس حرکت کلامز شون ارسان قایترش که الله هم بذار یک بار برمیز پروفیسیونال بوکسچی در نشون مراد جان احمد علی شهرام غیاسف آمریکا دوش اکیان ارتد جنگ ات کس گنده سر در از مزنه مربی در خم بارش هم البته بو نمی بلن بالا بو مطیبت سم یا کی کانترکت بلگی لنگ برار بلن یه ده کانترکت گیشت نرسته رولوی نمیده بو چیست وطن پرورلیک
birinchi navbatda biz yaxshi ko'ramiz o'zimizni davlatimizni nimasi interesi masalan aytadiku manfaati hamma narsadan ustun biz boramiz xursand qilish uchun xalqimizni prezidentimizni o'sha kim sportga nima fidoilik qilayotgan akalarimizni insonlarimizni xursand qilish uchun o'sha yerda borib shularni yuzini yorib qilib biz podvadit qilmaslik uchun o'sha yerda turamiz i bizni turishimiz ham bu o'sha bolaga bir katta motivatsiya biz u yoqda o'zini trenerlar bor nimasi bor вообще разговор yo'q lekin bu yoqdan borganingiz uydan borgan narsa uyingizni sog'inib turibsiz uyingizdan shu bitta eng yaqin odamingiz sizni ko'rishga kelsa qanday xursand bo'lasiz или o'sha yerdan bir tovar kelsa ham mana uyingizda turgan shkaf или yoshligimda yotgan kravat или farqi yo'q stul ko'rdingiz oldingizda и meni bu beshigim-ku deb quvonchadi endi bunday beshik kelsa shunga o'xshagan narsada biz bu yoqdan boramiz bola xursand bo'ladi yonib yig'laydi quchoqlaydi nima qiladi ishqib xudo xohlasa deymiz yutsang qaytamiz birga deb o'z ota onasiga boshqa narsa youtubeda o'z blogingizni yurg'izasiz kuzatib boraman bir qarashda bokschilarga ayrim vaziyatlarda qattiq nima deydi juda ham intizom talab qiladigan murabbiyga o'xshaysiz lekin ayrim vaziyatlarda o'sha ovqatlanishiga qaraysiz ko'nglini ko'tarasiz gaplashasiz ular ulg'aygani sari ularni boshqarish qiyin bo'lib boradimi yo yaxshilanib boradimi yo'q boshqarish qiyin endi ulg'aygan sari o'zini fikri bo'ladi o'zini nimasi bo'ladi baribir oldin shu 6 martalab ursam hozir 2 martalab uraman endi baribir 25-26 kirgan bolalarda nima qilib ulg'aygan sari baribir o'zini fikri bo'ladida bolani uni ham qanday hadeb nima qilib bo'lmaydi o'zini mniyasiga ham qo'yish kerakda tanloviga biz aytishimiz mumkin biz rekomendat qilishimiz mumkin bu Murodjon Bahodir Isroil mana u mani mniyam o'zimni sizlar qanday nima deysizlar hop Murodjon Ahmadaliyevni o'sha chempionlik kamarini egallagan jang butun to'liq davom etgan jang Murodjon Ahmadaliyevni o'sha chempionlikni kamarini qo'lga kiritgan bahsi Toshkentdagi emas AQShdagi ilk bor o'sha rekord qo'yib chempionlikni egallagan bahsini qanday tomosha qildingiz uyda ertalabgacha uxlamadik birinchi ertalabgacha uxlamadik boshlandi ham oilam ota onam hammamiz tomosha qildik bir paytda jang tugadi menga hech narsa sig'mayapti bu yoqdan bu yoqqa yurib tikka turyapman hamma divanda o'tiribdi men tikib borib kelib turibman bir paytda sudyalarga qoldi birinchi Roman dedimi durangmi Romanmi ishqib ha birinchi Murodjon keyin Roman dedi boshimni ushladim chiqib ketdim ekrandan chiqib ketdim alaqa bir paytda chinqirib qoldi qaytib kirdimda keyin xursand bo'lib shogirdlaringizni g'alabalari qanday murabbiyga ta'sir ko'rsatadi juda masalan erta jangi bo'lsa men tuni bilan uxlashim qiyin o'zimni kontrol qilaman o'zimni nima qilganday bo'laman uxlaganday lekin uxlamayman o'zimni uxlaganday ko'rsataman lekin uxlamayman tuni bilan shu narsani обрабатывать har taraflama u yoqdan bu yoqdan ishqib har taraflama ishlanadida shogirdlaringizdan olgan eng yoqimli sovg'angiz qaysi meni hurmat qilishi qadrlash meni yaxshi ko'radi shunisi qolgani menga kopeyka deydi hozir bolalar chempion natijalarimiz a'lo darajada bokschilarimizga mashinalar uylar sovg'a qilinyapti davlatimiz bu g'alabalar ortda turgan murabbiylarni unutib qo'ymayaptimi sizlarga ham qandaydir mukofot sovrinlar yo'q murabbiylarni unutib qo'ymayapti unday desak noto'g'ri bo'ladi chunki fakt bilan aytaman mana mashinalar mana yaqindan mashina oldikku shu fidoyi endi ismlarini aytmayman fidoyi insonlar bor shu davlatimizni shu ustida turgan shu prezidentimizdan boshlab shu turgan insonlar bor qanday desam bizga o'ylaganimizdan ham ortiqcha qilib shu mashina bunday qarasa mashina nima desak qilib beryapti eng qisqa gap nima so'rasak qilib beryapti bundan ortig'i sizlar ham natijani ham albatta men minnatdorman o'sha insonlarga insonlarga biz bir umr mana shu o'shalarni yuzini yorug' qilish uchun tayyormiz nima desa qilib beryapti 10 yildan so'ng To'lqin Qilichev o'zini qayerda va qanday obrazda ko'ryapti
Alloh nasib qilgan obrazda Xudodan so'rab, o'zimizni shu fidoyi, mana shu vatanparvar bo'lib, shu vatanimizga xizmat qiladigan nimada ko'rsam bo'ldi, shunga niyat qilaman. Aha, endi blitz savollarga o'tamiz. Savollar qisqa, imkon qadar bitta so'z bilan javob berish kerak. Men hozir beradigan savollarga bitta so'z bilan ortiqcha anaqasiz. Tushundim. Blitz savollar tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. Eng mehribon shogirdingiz? Isroil. Eng hazilkash shogirdingiz? Bahodir. Doim kech qoladigan shogirdingiz? Kaka, Murodjon. Eng kamtarin shogirdingiz? Isroil. Eng texnikasi kuchli shogirdingiz? Murodjon. Eng tezkor jangda shogirdingiz? Murodjon. Qaysi shogirdingiz o'z imkoniyatlarini to'liq namoyish eta olmadi deb hisoblaysiz? Isroil. Kim kutganingizdan da kattaroq natijalarga erishdi? Shogirdlaringiz orasida. U havaskor, professional farqi yo'q. Hammasi normal, men qanday desam, hammasi shunday kutuvdim ularni. Kelajakda o'zbek boksida yangi sahifa ochishga qodir deb qaysi shogirdingizni ko'rsata olasiz? Bahodir. Agar 20 yil ortga qaytib qolsangiz, nimani o'zgartirgan bo'lardingiz? Bor o'zgartiradigan narsalarim. Demak, bor. Bor. Shogirdlaringiz jahlingizni chiqarsa, ularga qanday chora ko'rasiz? Uraman. Bugun kunda kimning didoriga to'yish nasib etmayapti? Ketgan shogirdlarimni. Odamlar gapiradi deb majburan qiladigan ishingiz bormi? Yo'q. Endi aniq yetisha olmayman deb hisoblaydigan armoningiz? Bor. Murodjon Olimpiya chempion qilolmaganim. Hozirgacha nimadaman o'sha o'ylayman. Qachon oxirgi bor yig'ladingiz va bunga nima sabab bo'ldi? Bahodir chempionimiz bo'lganda. Bu quvonch ko'z yoshlari. Qaysi shogirdingizning mag'lubiyati eng alamlisi bo'lgan? Isroilni jahon chempionatida. O'zingizni 3 ta so'z bilan ta'riflang. Oddiy Allohning quli. Qadrli sportchilar, YouTube kanali va sayti muxlislari, bugun biz bilan suhbatda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan murabbiy, Shuhrat medali sohibi To'lqin aka Qilichov bo'ldilar. Hammasi uchun rahmat To'lqin aka, vaqt ajratganingiz uchun. Chempionlarni katta qilishda, yangi marralarni zabt etishda davom etishingizga tilakdoshmiz. Rahmat. Sports.uz kuzatuvchilariga so'nggi so'z o'rnida tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. Sports.uz gap yo'q. Sports.uz bu номер 1, Sports.uz i po facto yoritadigan nima? Mana shu ijtimoiy tarmoq. Biz juda hammasini hurmat qilamiz. Biz любой payt tayyormiz ochiq javob berishga. Xudo xolasa sizlar ham mana shu bizni, mana shu yutuqlarimizni vatanimizga, mana shu xalqimizga yoritib boringlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammasi uchun rahmat. Rahmat aka. Qattiq. Sog' bo'ling.